salaflarning vaqtlarida tobiinlarning davrlarida kishilarning uylarida bomdodga chiqishsa darvozalarini oldida yemak ichmak yoki mablag' tashlab ketishar ekan kechasida u ham biladi bir xolis odam berib ketibdi olib kirib ketadi eshigni darvozasiga qo'yib ketadi beruvchi o'zini bildirmasligi uchun shu darajada maxfiy kirishar kechalar bilishmarkan ular ham keyin orqasidan tushmarkan mayli endi bir solih odam yashirib qilayotgan bo'lsa bilishni bil bilmay qo'yaveraylik deb ular Ula, saraflarga bu narsa juda g'alib tuyulmagani uchun olib kirib ketish bir kun to'xtab qolibdi qarasa o'sha bir shaharda bo'lgan voqea qarashsa o'sha kuni eshitsa ali janun oi vafot etgan ekanlar hazrati alini nabiralari imom husaynni o'g'illari ali ibn husayn u kechalari shunaqa xayrlarni hadiyalarni tarqatib ketadigan zot ali ibn husayn ekan kiyimlarini yechib yuv yuvgani yetishsa yelkalari qadoq qolib ketgan ekan ularni o'sha narsalarni o'zi yelkasida tashirgan bir kunda ming rakat nafl o'qiganlar ming rakat nafl yana shuncha o'shanga yarasha qur'on tilovat zikr ibodat yana shuncha sadaqa va o'shuncha maxfiy sadaqalari bor ekan mana bu haqiqiy salaf solihni yo'li kimiki mana shu yo'lni tutsa o'sha odam haqiqiy salafa solihni yo'lida bo'ladi ixlos bilan olloh uchun va doimiy amal qilish mana bu kishilar o'zlarini solih amallarini birov bilib qolishini istamagan mana shu ularning sodiq mo'min ekanining dalili ammo o'zini amalini ko'rsatgisi kelsachi boshqalarga izhor qilgisi kelsachi odamlar uning yaxshi odam ekaninibil bilib kuyuş, qo'yishini istasachi u odam sodiq emas haqiqiy mo'min emas u odamni ibodati ollohga qaratilmagan o'ziga qaratilgan